Aziz yurtdoshlar, biz sizlarga Moskva, Sankt-Peterburgdan O'zbekiston va Tojikiston shaharlariga yo'lovchi tashish xizmatini taklif qilib qolamiz. Bizda avtobus, mikroavtobus va yengil mashinalar qatnaydi. Dokumenti yo'qlarga esa chegaradan o'tishga yordam beriladi. Telefon raqamlar ekraningizda ko'rsatilgan. Ha, aytgancha, Moskvadan Peterga taksi xizmatlarimiz ham bor. Musofirdagi yurtdoshlarimiz sizlar uchun Ummat sovg'alar do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastlabkilarimiz 12 viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalarda va boshqa yaqinlar insonlarda she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Akalar, bismillohir rohmanir rohim. Hozir sizlarga Sparklarni boshlab yubordim. 2019-yil ishlab chiqarilgan. Bitta-bitta layikni bosib qo'yinglar akalar, klassda bosinglar, klassda. Rangi oppoq, avtomat korobka, 4 deyapti ukamlayapti. Toza dizay kraskasini. Yurgani qancha? 100 ming yurgan kraskasi top-toza. Balonlari ham do'stlar, mana bunaqangi, mana charm xo balonlar bilan, mana. Ko'rdinglar akalar, istarasini, holatini hamda avtomashinaning ichki salonlarini deganlarga. Salonlarimiz. Linoni qilamiz, chimi bor. Sideniya bar, torpeda, orqa tomon patologlar ko'rinish holatlari. Va do'stlar, mana sizlarga stoykalarning ko'rinishi bo'laveradi. Pulini ham bejavob kutgan demoqda. Telefon qilib aloqaga chiqdi. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadayni bilasizlar, ulumdan boshqa har qanday kasalligiga dorilar vaqt ketilgan. Alanaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor. Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyasi ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borlarga, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashlatadigan nima bor, tashlatadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. To'pi beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Hatta cho'tka qilib beraman deya. Men texnik holatini so'rab yurishda hojat yo'q do'stlar. Sababi yili yangi ideal holatda bo'ladi texnik holat. Orqa tomon mana bunaqangi anaslarga plekslar tortib qo'ygan. Mana do'stlar ko'rdinglar, benzin mashina, benzinni uchadi bu mashinalar. Bilasizlar akalar, Spark ham bo'lib. Narx qancha aka buni? 9200 kam bor. Variant yo'llarichi? Barter. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90-308-34-11 31-11 Propan aka ne gazi? ABS tormozlar o'rtoqlar, propan pakaliniya gazlari bilan ko'rasizlar, elektropaket mashina. Telefon qilib olib ketaveramiz aka, bemol aloqaga chiqinglar. 2015 kraskasi toza o'rtoqlar. Oldin nikel abrisovkalari bilan, rangi oppoq saka diskalari bilan ko'rishlari mumkin. Spark so'raganlarga. Ha? Bo'ldi, xo'p. Tortib qo'yinchi, brat. 2 yevro avtomat, sideniyalari isiydi, do'stlar. ABS tormoz, koreyski motor, akkumulyator holatlari. Yurgani qancha? 124 000. Motor xadavoy, korobka. Ishi yo'q. Ishi yo'q, xudo xolasa behijoat balonlarni ko'ryapsizlar, akalar. Bir tomchi kraskasi ham yo'q. Salonlarimiz mana sizlarga linonim qilamiz, poliklari bor, chiqib tushish joylari va stoykalarning ko'rinishlari. Chiqlarimiz ham ko'ryapsizlar holatda. Ichki salon, orqa tomon, patolog holatlari bo'laveradi. Dokumenti ham bittada bitadi, aka. Dokumentlar bittada bitadi o'zlarining nomida, akalar. Texnik holati umuman muammosi yo'q. Bemol telefon qilaverasiz. Opalar so'rayotgan asosan, mana avtomat korobka chiqib bosa ukam deganlarga chiqdi, olib ketaverasiz. Bejavob telefon qilamiz. Benzin ekan aka. Narxini qancha deyapsiz? 7.5 kam bor. Variantchi? Bankka gaplashaveramiz. Barter yo'llari. Devoga barteri bor. Akalar, aloqaga chiqamiz. 7 pastli tama aka. Medim. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. 692. Aha. 0460. Shakalar, olib ketamiz, telefon qilinglar. Bozoringiz bersin. Aka, bu sizdanmi? Ha, bunisi kimdan ekan? Egasi yo'qmi?
O'tiraveri. 2015 o'rtoqlar ko'rilarchi o'zimiz obunachilardan. Ratishga qo'yib yuboring shuni deyapti. Mana akalar mashinaning turishi, kraskasi toza. 132 000 yurgan o'rtoqlar, benzin yuradi. Ablisovkalarni ko'ryapsiz akalar, old ablisovkalarini. Balonlari ham Vossen sakadiskalari bilan ko'rishlar mumkin. 15 razmer balonlar sakadiskalari holati. Mana do'stlar. Behejo. Ukam deyapti, o'zim minib yurgan mashina dokument yarimtaga bitadi. Motor Toshkent, ABS tormoz aka, akkumulyator holatlari ko'rinishi. Behijoat telefon qilib olib ketishaveradi demoqchi. Hamda mana bu tomonga o'rnashi balonlar aka va avtomashina ichki salonlari. Ne? Salonlarimiz Linonim, Polik, aha, Lux salon, Sidenchi hol, bar aka, rullarni ko'ryapsizlar holatini. Aka, hamma yo'qga javobi? Javob. Yurish turishi bejol. Dokumentlar bitadi, bitadi. Dokumentlar aka, bittada bitadi. Mana do'stlar. Ko'rasizlar. Holati. Kim deyapti, pul kerak, faqat mashina olishimiz kerak demoqda. Ana orqa tomonlarini ham ko'ryapsizlar, Spark so'raganlar. Narxini qancha deyapsiz? 7.5. Variantcha aka. Variantga bo'lmaydi. Barterlar, yo'llari, banklar. Bunaqasiga kelishaveramiz. Bermaganingiz nechi pul aka? Telefon nomeringiz? 993 993 9002. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Do'stlar, aloqaga chiqib olib ketamiz. 118 000. Keyingisi do'stlar 2019 118 000 yurgan kraskasi top toza. 14 balonlari bilan gazlari ham ukam pakaliniya gazlari deyapti mana sizlarga ko'rinishi. Pakaliniya akalar. 903. Ana do'stlar, ABS tormozlari bilan. Pakaliniya gazlari, pultlari ham bor akalar. Hamda salonlarimiz mana sizlarga. Ichki holat, ikkinchi pozitsiya akalar, chuhol, Linonim qilamiz, poligi bor, kondisioner ham yo'q bor akalar. Taraqlar ham esi uchun namesda turibdi. Ko'rinishi. Yurgan biti ko'rsatib qo'yay sizlarga. 119 000 aka u. 119. Mana 119 361 km mi? Ha, bugun shunaqa bo'ldi. Bo'ldi aka, gap yo'q. Va do'stlar, orqa tomon ko'rinishlari. Xullas, kraska toza, oldi orqa pecha, dokumentlar bitaveradi, o'zi haydab yurgan mashina. Nechi pul deyapsiz buni? 8.5 so'raydi. Variantga berasizmi? Naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi. Barterchi aka. Yo'q, barter yo'q, sotiladi. Bank. Yo'q, sotamiz. Do'stlar, faqat pul kerak. Nechi pulga bermaysiz aka buni? 7800 qildi beraman. 7800 ga berilmas. Telefon nomeringiz? 317 91. Aha. 96 96. 317 96 96 91 kodi bilan. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Mana do'stlar, tomon ko'rishlar. Telefon qilib aka, biz mashina olamiz deb akam yo'lingiz uchrab qolgan uyda olsak beramiz. 200 000 250 000 mezi beramiz. Usta bozor. Oldi mana qo'yib aynan bo'lmadi. Bu da bular bozordan chiqib ketganda tayyor. La, uni xajolat. Buni keyin aytib qo'y, hech nimasini yechmaysiz. Nimasi bo'lsa berasiz. Qanday chiqib ketamiz? Aka, bo'ldi? 71.5. Yilichi? 15 aka. Xullas, bas. 2015 7152 baraka bo'pti aka. Navrotlari bor mashina. Do'stlar, sizlarga ikkita Spark, bittasi oppoq, 2013, ikkinchisi aka oppoq, necha yili? 13. Bu ham 13, bu ham 13, bu ham 13. Bu 3-chi paysi. Bu shu. Ay, bela, tilimni tishlab oldim do'stlar. 2-chi paysi olasiz 13, 3-chi paysi olasizlar 13 o'rtoqlar. Kraskasi qanaqa buni aka? 3tami detallar bor. 3tami detallar bor. Shpaklovka yo'qmi? Yo'q. Shpaklovkasi yo'q, shlingani hisobiga o'rtoqlar sepilgan. Mashina polni navarot deyapti, gazlarini bor, ko'ryapsizlar, bir juft kolonka o'rtoqlar, qozonlar mana sizlarga ko'rinishi, hamda o'ng tomon, chap tomon, holat, orqa tomon, sinchi hol, patologlari. Buni pastida ham katta kolonka bor, samufer. Bo'laveradi aka. Xo'p, yurgani qancha buni, brat? 125 000 yurgan do'stlar.
İçki salonlarını ökem degenlerge linonim qilamiz poliga bor. Eshiklarimizning holati va stoykaning ko'rinishi, sidinchi xor, bar, torpeda do'stlar va mana sizlarga pioner magnitofon holati. Bo'laveradi. 125 ming. Tablosi ham joy bo'lakcha ekan. Tablosini ham o'rta chotki qilib qo'ygan ekan. Video registrator oldi orqa ko'ryapsizlar holatini, pioner kolonka, rullari ham mana sizlarga ko'rinish ekan. Xo'p, motorlarini bitta ko'rsataman sizlarga, akalar. E'tibor bersa, do'stlar, stiklo podyomniklari ham mana bunaqangi jab bo'lakcha qilib qo'ygan holati. Aka, oldi orqa pechatmi? Oldi orqa pechat, smetanlari pakaleniya. Shumka ekan-e. Voy jannat. To'tta shumkami? Va do'stlar, mana sizlarga sakadiska balonlarining holati. Mana old tomon pakaleniya gazlari, katta Toshkent motordan akalar, gidravlik antipress holati. Rasxod, pasxodlar yo'q, dokumentlar mo'shin. Nech pul deyapsiz buni? O'zim generalnidaman. Ha. 68 yerdan tushib beraman. 6800 kami bor. Variantchi? Yo'q, faqat na. Faqat na. Barterchi? Barter ham yo'q. Barter ham yo'q. Bo'laveradi. Oltin atrofida gaplashamizmi? Oltin tepasida. Tepasida. Bo'laveradi. 6.5 pastida lekin. Telefon qilaversan gaplashamiz. Nomerni ayting. 91 li 675 96 56. Bu ham do'stlar 2013, yurgani qancha buni? 165 ming yurgan. Tozami bu? Ikkita petnosi bor. Ikkita qayerda bor? Ikkala kirilda, orqa kirilda. Orqa ikkala kirilda petnosi bor do'stlar. Charchamayapsizmi akam? Linonim qilamiz aka, poliglari bor, sideniya, torpeda aka. Mana ko'ryapsizlar, buni ham yurganini ko'rsatib qo'yay sizlarga, kaltsizdan aka, mayli. Ana do'stlar, ko'rinishi holatlari. Bu o'sha aytib o'tganimizdek 3-chi pozitsiya. Bunda ABS tormozlari bo'ladi akalar. Holatlari. Ana 165 588. Benzin aka bu? Gaz. Gazi ham bor. Benzini ham bor aka, ichida o'rtoqlar, ana holati. Aka. Buni qanaqa aka, motor xadavoylari javob, ha? Yurish turishi. Mana do'stlar. Nima deysiz? Qadavoyda ozgina bor demoqchiman. Ha. Qadavoyda nomiga sal. ABS tormoz, gidravlika, ana aka ko'rinishi, oldi orqa pechat, o'sha aytib o'tgan ikkita yon boshda bor xolos petno, akkumulyatorni yangi qo'yib qo'yganman demoqda, hamda avtomashina, ya'ni salonlari, chiqib tushish joylari, ichki salon, patologlarning holati va do'stlar, orqa tomonga pardalar hamda orqa ochiladimi? Ochiladi. Bir narsa gaplashyapti. Mana do'stlar, ko'rinishi bu tomonda. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 6800 beraman. Bu ham do'stlar 6800, pulini tushib beramiz. Mana orqa tomon ko'rinishlari, temir metan gaz balonimiz hamda choklari. Bo'laveradi. Variant aka, variant. Naqd bu ham, o'sha stil bu ham. Barteri? Barter ham yo'q. Barter ham yo'q, faqat naqd pulga. Buni ham narxi bilan shartlari bir xil. Do'stlar, telefon qo'yinglar. Nomer, hozirgi nomerga telefon qila olasizlar, bemalol aloqaga chiqib olib ketamiz akalar. Aloqaga chiqinglar. Mashinamda. Do'stlar, 2014-yil ishlab chiqarilgan, 260 ming yurgan. Pozitsiyasi ikki o'rtoqlar. Mana qaranglar, soplarini orqa tomon ko'rinishini Spark so'ragan birodarlarimizga. Do'stlar, charm xo balon, 14 razmer balonlar bilan. Kraskasini qanaqa dedingiz akam? Kraskasi ikkala orqa qanot. Ikkala orqa qanotni tagida bor do'stlar. Mana pozitsiya 2. Linonim qilingan, poligi bor, chexol, kojinli chexol. Qayerdagi mashina? Mashina bu yerda. Bu yerda. O'zlaringiz mashina nomingizlardan? Tirikchilikda. Tirikchilik bo'laveradi. Motor, xadavoy, korobka. Tiniq. Javob hamma yo'yga yurish turishiga. Dokumenti ham bittada bitadi. Ha, bitta. Oldini ochib qo'yinch, bitta ko'rsatib qo'yich motorlarini. Rasxodlari yo'g'a? Xadavoylari joyida. Ham yo'q akalar, tiniq, behijoy telefon qilaverasizlar. Ana qaranglar, mashinalar ko'p, odamlar undan ham ko'p. Vashshi bo'lib ketdi bugun bozor. Ko'rdinglar mana do'stlar, holatlari. Gazlari, oldi orqa pechat. Bo'laveradi hamda do'stlar, mana o'ng tomonini ham ko'rsatib qo'yaman sizlarga holatlarini. Tonirovkalar, qoshlarim tortib qo'ygan. Ana do'stlar, holati. Behijoy telefon qilasizlar. Bu oyda. Bu oyda yo, bu oyda. Orqa temir metan. Gazlari bor, zapas balonlari tushmagan. Ha, choklarini ham ko'ryapsizlar holatini. Narxini qancha deyapsiz? Narxini 6.5 ming deyapsiz, tushib beramiz. Variantga? Yo'q. Barterchi? Barterga kelishamiz. Barterga kelishaveramiz do'stlar. Yurgan qancha dedingiz? 260 ming. 260 ming. Bo'laveradi. Bermaganingiz bo'ldimi?
Vermeganimiz 6000 qilishyapti. 6000 ga bermadingiz. Nomeringizni ayting. 94lik. 94lik. 492. 492. 70. 70. 80. 80. Do'stlar, aloqaga chiqamiz. Ey, brat, ehtiyot bo'ling. Sindirarman yana. Do'stlar, aloqaga chiqamiz. 6000 ga berilmadi 2014 ikkinchi pozitsiyani ikkita joyda kraskasi bor. 260 ming yurgan. Nima qilasizlar, usti yursanglar bitib ketadi demoqda. 2018-yil ishlab chiqarilgan bunisi yangisidan do'stlar. Kraskasi top toza o'rtoqlar 100 ming yurgan. Pozitsiyasi ikkinchi pozitsiya. Do'stlar, sakadiska, mana ko'ryapsizlar, holatini, balonlarning ko'rinishi bu tomondan oppoq buna Spark. Tortib qo'ying aka, bitta ko'rib qo'yaylik. Zadniy vid kamera, oldi orqa kameralari bor o'rtoqlar, video registratorlari. Mana sizlarga gazlari bilan, ABS, tormoz, gidravlika holat ko'rinishi. Yaxshi. Aka, texnik holati zo'r. Rasxod, pasxod, xadovoylari chotki. Agar xadovoylari chotki, bemalol telefon qilaverasizlar. Ana sizlarga salonlarimizning ko'rinish holatlari. Ichki salon, chimlar tashab qo'ygan holati, tomorqa rullarni ko'ryapsizlar, deflektorlarni ko'rib turibsizlar. Xullas, mashinani ko'rinishini, pioner magnitofon holatlari. Qayerdiki bu? Bog'dod. Stoplari ham mana ko'ringlar aka. Stoplari zadniy vid kamera va ana sizlarga temir metan, orqada pioner kolonka, zapas balon, dam kiratkiruvchi namesti o'rtoqlar mana. Holat ko'rinishi. Narxini qancha deyapsiz? 8000 kami bor. 8000 kami bor. Variantchi? Yo'q, naqdga. Naqdga barter. Faqat naqdga. Shtir sanaganga qanchaga beramiz? Bir 72larmi? Yo'q, baland. Balandroq. Nomeringizni ayting. 95lik. 95lik. 051 20 20. 051 2ta 20. 051 2ta 20 vatandoshlar, aloqaga chiqib olib ketamiz. Bog'ingiz bersin akam. Qo'shib qo'ying, brat. Nechchi yil? 2020. Bu ham do'stlar 2020, pozitsiya 2, rangi oppoq, balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi aka. 15 razmerdagi balon, Green Max degani. Kraskasi tozami? Bo'ldi aka. Shu yerda petnocha bor xolos o'rtoqlar. Yurgan qancha dedingiz? 67000. 67000 yurgan mana. Oldi tomon aka istaralarini ko'rsatib qo'yay sizlarga. Holati yili yangisidan 2020sidan jigarlar. Xo'p, salonlarimizni deganlarga, salonlarimiz linonim qilamiz, poliga bor, eshiklari o'sha aytib o'tganimdek ikkinchi pozitsiya. Holati va do'stlar, bu tomondan ko'rinishi kataloglarning holati. Aka, texnik holatini so'ramay qo'ray, idealam mashina. Dokument qanaqa? Dokumenti o'zim generalnikdan. O'zlari generalnikda, dokumenti o'sha bittaga bitadi o'rtoqlar. Ana ko'ringlar, gaz ABS tormoz holati. Nech pul deyapsiz buni? 8500 kami bor. 8500 kami bor. Variantchi variant. Yo'q. Bank. Bank qilib beraveramiz o'rtoqlar. Atak faqat naqdga, barter bo'lsa kerak-a? Bo'lmaydi. Bermaganingiz nechmi? 8100. Men 50 nima bo'ldi? 8100. Nomerni ayting. Nomer plus 99-301-40-00 99-301-40-00 Do'stlar, telefon qilasizlar, yangisidan aloqaga chiqinglar, like bosib qo'yasizlar. Do'stlar, ikkita Spark 2019 metani bor, 2018 bu benzin o'rtog'i. Ikkosiga ham plexlar tortib qo'ygan, chotki qilib aka. Bemalol telefon qilasizlar mana. Holat oldilarini ham ko'rsatay sizlarga aka. Mana old tomondan ko'rinishi holatlari. 18-19. Aka, toza ya bu. Aka, bu tomdan pasi bitta detal nasibisi bor. Aha. Mana o'sha toza radnoy. Bunisi toza, bunisi o'sha asvijiti bor. Mashina butun. Aha. Pechat qanday yo'q. Bo'laveradi do'stlar. Mana. Oldi orqa pechat, mashina butun. Tonirovkaga ruxsat bormi? Tonirovkasiga ruxsati bor jigarlar. Behijolat salonlarimiz mana sizlarga. Pozitsiya 2-chi pozitsiya, linonim qilamiz. Chexollari, torpeda hamda orqa tomon pataloglarning ko'rinishi va do'stlar, stokarning holatlari. Plex, mlex ham yo'l tortib chiroyli qilib qo'ygan buni kam demoqda. Bejavob telefon qilib olib ketaverasizlar. Mana do'stlar. Bo'laveradi hamda avtomashinaning. Oldi, aha, holati hamda jigarlar o'tamandan ko'rinishlar. Bo'laveradi qani. Akalar, telefon qilaverasizlar. Tashkent motor gidravlika, antipress, ABS tormoz holatlari Delcor akkumulyatori. Yurgani qancha buni? Yurgani aka 140 ming. Yurish turishiga javob aka? Yurish turishiga vobshe javob. Narx qancha buni?
narxi aka buni 8.5 chipcha o'tib beraman. 18-yil o'rtalar, tomdan pastanchi unchasi yetib borarlar, 8500 jindek kami bor. Bu 19, buni gazi bor do'stlar. Toza-ya bu? Toza. Bu top toza o'rtalar, mana sizlarga. Pozitsiyasi ham ikkinchi pozitsiya. Linonim qilamiz aka, poliglari bor, holati. Yurgani qancha buni? Yurgani aka buni 130 ming atrofida o'rtalar yurgani, kraskasi toza, 2019, ikkinchi pozitsiya, gazlari bor do'stlar. Behijoat ko'rasizlar, mana sizlarga savollar. Chexollari ham ko'rinishi chexol, kataloglari va avtomashinaning mutomondan mana aka ko'rinishi, holati. Endi akalar, yil yangi mashinani 6 ta ko'p ham o'ralashkim kelmaydi, vaqtingizlarda o'rganib qoladi, xolos. Sababi o'sha yangi narsalar o'rtalar. Narxi qancha aka buni? Buni aka 9000 dan tushib beramiz. 9000 kami bor o'rtoqlar. Kredit ham qilib beraverasiz. Qilib beraveramiz. Oldindan necha pul berish kerak shunga? 19000. 3.5 ming pullari bo'lsa, beraveramiz. Necha yilga? Xohlagan yillariga. 1 yildan 3 yilgacha. 1 yildan 3 yilgacha. Bo'la, foizi qanaqa buni? Foizi 24% degan. 24% mi? Do'stlar, bemalol telefon qilib olib ketaveramiz. Masalan, hozir qarab turing. Mashinga 3.5 ming deyapsiz? Ha, 3.5 ming pullar. 3.5 ming berib turib, 3.5 ming berib turib 3 yil davomida ussa o'pshi necha pul yuqishadi shu 19? Men bilmayman. Buni bilmaysizmi? Oyiga necha puldan tushadi primerni? 2 million 200 000 dan tushadi. Standart ketadimi 3 yil? Standart ketadi. Standart o'rtoqlar ketadi. 2 million 300 dan 2 million 200 dan. Xullas 200 dollardan ekan 3 yilgacha ukam beraveraman deyapti. 3.5 ming oldindan to'lov qilsanglar. Nomerni ayting. 91-88-57-75 Bu ham xuddi shuning o'rtoqlar. Bunga ham tegishli u nar bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Bozoringiz bersin aka. Akamiz aytgani 24% kreditdan so'raganlarga olib ketinglar, yengil-yengil akalar. Ha, yoqib ko'ring. Do'stlar, stalnoy suyetda Nexia 2 sizlarga antikvar desagan bo'laveradi, 2009 qaraylar. 93 ming yurgan aka, ukam deyapti, libo joyga bor, tekshirtir, javob deyapti. Mana shu narxini so'rab qo'ya. Aka, necha pul bo'ldi bu? Yilichi? Yili. Ulug' bo'lsin. Kraskalari qanaqa ekan? Yonlari davo. Yonlar, yurgani qancha? Motorchi? 1.6 gidravlika, peskansioner Lux. Bo'laveradi, ulug' bo'lsin. 2013 5.5 mingga kraskalari bor. To'ylarga mininglar. Mana akalar. 5.5 bo'pti. Zo'r. Xo'p, davom etamiz. Xullas o'rtoqlar, o'sha antikvar deganim 93400 km yurgan ekan deyapti. Javob. Kraskasi bor dedingiz aka. Qayerda edi? Eshikda, sapochokda bor mana. Vidlarini ham ko'ryapsizlar akalar. Vid ham lekin yiliga nisbatan yaxshi ekan. Ichiga o'tmagan ekan deyapti kraskasi. Salonlari do'stlar, mana sizlarga. Aha, простой салон, линоном, полик. Nimalarini ham tёмный qilib qo'ygan, tёмный чёрный, ko'rsar atroflarini va mana 93245 km. Oma gap yo'q. Magnitofon, torpeda, chexol, orqa tomon, plex, patolog, eshiklarimiz mana do'stlar, holatlar. Qayerda aka mashina? Ha, dokumentlar javob, ha? Notariusda bitaveradi. Ana do'stlar, muammosi yo'q, shu yerda bitaveradi, behijolat. Chirigan, yorilgan joylari yo'q, kuzovchik, motoris, patoris hamma yo'qni tekshirtirib olaverasizlar aka. Ana mana sizlarga holati. 1.6 propan gidravlika do'stlar. 1.6 gidravlika простой ekan, xullas mashina. Aslan holatlarida bu tomondan bo'laveradi aka. Motor ochilmagan-a? 100%. Nima kamchilik bor hozir? Hadavoy, korobkalar. Hadavoy, motor, korobkalar zo'r. Zo'r-a? Behijolat. Mana akalar orqa tomonlarini ham ko'rdingiz. Ha, bo'pti aka, xos. Orqa tomonlar, aha. Aka, pollari ko'rinishi, balonlari ko'ryapsizlar. Zavodskiy germetikalarini ham ko'ylar aka. Kitoblari ham bor. Bo'laveradi. Kitoblarigacha beramiz akalar. Narxidan gapiring endi, birat buni. Narxi 5800 sindan kam bor. 5800 kami bor. Variant aka? Naqd pulga. Bo'laveradi. 5 ga berasizmi? Balantra olma. Telefon nomeringiz? 99 970 0091. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Kraskasi chi? Kapot bilan kiringlar.
2011 kapot bor, krilada bor kraska o'rtoqlar. Holati oppoq mana sizlarga. Yurgani qancha ekan? 350 2000 yurgan ursak, biri 6 motor, gidravlika, antispress, padralnik. Ana holatlari sizlarga mukam bexijolat demoqda. Telefon qilaveraman sizlar. Hamma yo'lga javob aka. Usitir qanaqa usitir? Usitirlar o'ziniki, hamma yo'lga javob. Balonlarni ko'ryapsizlar va do'stlar mana sizlarga ko'rinish holati salonlarimiz. Bo'laveradi. Ichki salon holatlar. Hamda avtomashinaning bu tomonidan o'zlar ko'rinishlari. Yaxshi, orqa tomon Plex, orqaga mana bunaqangi spoilerlar o'rtoqlar. Aha, zadning kamerachalari. Oh, oyog'imga tikan kirdi. Okalar. Bella. Va do'stlar mana sizlarga temir metan choklarimiz holati. Narx qancha aka? 5400. Variantchi. 3000 dan oshiroq pullar bo'lsa, variantga gaplashaveramiz. Barterchi, barter. Barter yo'q, akalar. Telefon qilaverasizlar. Aka, necha pul qildi endi bozor naqdga? 4.5 larga berasizmi, qanchaga berasiz? Kelishamiz. Nomerni ayting. 91, 493, 77, 37. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Hop.